Mamlakatimizda pandemiya borasidagi mavjud vaziyat barcha soha mutasaddilaridan o'ta kuchli mas'uliyatni his qilgan holda aniq reja asosida va tezkorlik bilan choralar belgilashni talab qilmoqda. Assalomu alaykum, biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. E'tiboringizda COVID-19 kundalik dasturi. Keling, dastlab ayni daqiqagacha bo'lgan statistika bilan tanishamiz. Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotiga ko'ra, yurtimizda virus bilan kasallanganlar soni 17149 nafarni, sog'ayganlar 9387 nafarni, vafot etganlar esa 90 kishini tashkil etmoqda. Bu rasmiy ma'lumot, hali test topshirgan va uning natijasini kutayotganlar qancha? Aniq tahlillarsiz ham kasallik simptomlarini boshidan o'tkazayotganlar bor. Vaziyat kundan-kunga jiddiylashib bormoqda. Bugun dushanba, haftaning birinchi ish kuni va erta tongda prezident Shavkat Mirziyoyev pandemiyaga qarshi kurash ishlarining tanqidiy tahlili bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Bugun yangi haftaning birinchi ish kunini erta tongdan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizda koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash borasida olib borilayotgan ishlarning chuqur tanqidiy tahlilidan boshladi. Xususan, Toshkent shahri va poytaxt viloyatida pandemiya bilan bog'liq holat hamda uni barqarorlashtirish bo'yicha chora-tadbirlar davlatimiz rahbari raisligidagi video selektor yig'ilishida ko'rib chiqildi. Mana 3 kundan birin Toshkent viloyati, Toshkent shahariga juda katta choralar ko'rildi, lekin zararlanganlar va o'lganlar ko'payib ketyapti. 80% o'lganlar Toshkent shahariga to'g'ri kelyapti. Hozir iloji boricha eng og'ir yotganlarga mutaxassislarni qo'yib, tezlashtirib ularni davolash kerak. Eng katta narsa besimptomlini uyda davolash bo'yicha o'zimizga yarasha yangi tizim yaratishimiz kerak. Bu yangilik biz uchun. Yozib berish kerak. Qanday davolanadi, nima qiladi? Mutaxassis 10 marta telefon qilsin. Qancha tez kasalliklarni oldini olsak, zararlanganlar kamroq bo'ladi. Uyda o'zi qolmash kerak bu. Ikkinchidan qo'rquv bor. Ana shuni ham oldini olish bo'yicha odamlar u bilan muloqot qilib turishga. Muloqot degani o'sha rayonni poliklinikasidan telefoni bor-ku hammani, to'g'rimi? Bo'lmasa telefon berib muloqot qilish kerak. Chiqish man etiladi. Olib kelib beramiz hamma narsani. Mana shuni tashkil qilish kerak. Agar u ko'chaga chiqsa, zararlanish ehtimoli 200%. Boshqa odamlar vahimaga tushmash kerak. Qo'lga olish kerak. Hozirgi og'ir paytda rahbarga ko'p narsa bog'liq. O'sha rayonda 4 ta sektoriga darrovgina shu rayonda egallab olib, kasalga, besimptomniga, og'irlarga alohida e'tibor qilish kerak. Tadbir ishtirokchilariga murojaat qilar ekan prezidentimiz pandemiya bilan bog'liq vaziyat murakkabligicha qolayotganini aytdi. Jumladan, oxirgi 4 kunda mamlakat bo'yicha yangi aniqlangan 2136 nafar bemorning 1218-tasi, ya'ni 57% poytaxtimiz va Toshkent viloyatiga to'g'ri keladi. Koronavirusga shubha bo'lgan barcha bemorlarni infeksiya mavjudligini tasdiqlovchi hujjatlarsiz, zotiljam va nafas yetishmovchiligining klinik belgilari mavjudligiga asoslangan holda davolash muassasalariga qabul qilinishi belgilandi. Toshkent shahrida mavjud 16 ta klinikaga qo'shimcha COVID-19 ga shubhali bemorlar uchun mo'ljallangan yana 7 ta 850 o'rinli provizor klinikalar tashkil qilindi. Ushbu klinikalarning tibbiyot xodimlariga har bir ish kuni uchun oylik maoshining 6% miqdorida ustama haq to'lash masalasi hal qilindi. Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, bugundan boshlab koronavirusga chalingan bemorlar bilan ishlayotgan har bir maxsus shifoxonada alohida tijorat bankining kassalari tashkil qilinib, shifokorlarning 14 kunlik ish haqini joyida olish tizimi joriy etiladi. Koronavirusli bemorlar uchun ajratilgan shifoxonalarga qo'shimcha 285 dona o'pka sun'iy ventilyatsiyasi apparati, 155 dona o'pkani yordamchi nafas oldirish uskunasi, 140 dona kislorod konsentratori, 200 ta funksional yotoqlar bilan ta'minlandi deya qayd etildi yig'ilishda. O'z Expo Markaz milliy ko'rgazmalar majmuasida ushbu virusga shubhali bo'lgan bemorlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatuvchi 500 o'rinli taqsimlovchi markaz tashkil qilinmoqda. Xususiy klinikalarga ham bunday bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatishga ruxsat berildi va hozirda ularning ro'yxati tuzilmoqda. Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligining tuman bo'limlariga koronavirusga PCR analizi olishga va tahlil javobini respublika agentligiga yubormasdan bevosita bemorlarga topshirish tartibi o'rnatildi va bu orqali tahlil javoblarini kutish davri qisqaradi. Toshkent
Toshkent shahri tez tibbiy yordam stansiyasida operatorlarning mehnat sharoiti yaxshilandi va bir smenada faoliyat olib borayotgan operatorlar soni 40tadan 100 nafarga yetkazildi. Stansiyaga qo'shimcha elektr tarmog'i ulandi. Brigadalar soni 250 taga ko'paytirildi. Bundan tashqari Toshkent viloyati tez tibbiy yordam xizmati uchun jami 100 ta Damas ambulans mashinasi ajratildi. Shulardan 25 tasi joylarga tarqatildi. Poytaxt viloyatida koronavirus kasalligi gumonlangan shaxslarni davolash va nazoratini olib borish uchun 905 shifo o'rni, diagnozi tasdiqlanganlar uchun 210 o'rin statsionar shifoxonalar faoliyat ko'rsatmoqda va qo'shimcha 350 zaxira o'rin tayyorlab qo'yildi. O'ztelekom korxonasi tomonidan uyali telefon apparatlari tarqatilmoqda. Koronavirus bilan kasallangan bemorlarni davolash jarayoni uchun 49 xil turdagi dori vositalari zaxirasi uchun dastlabki 10 milliard so'm pul ajratilishi rejalashtirildi. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, 103 telefon raqamiga ulanish vaqti 1,5 daqiqadan 15 soniyagacha qisqartirildi. Murojaatlarning asosiy qismi kelib tushadigan vaqt oralig'ida soat 18:00 dan 24:00 gacha eng tajribali operatorlar xizmat ko'rsatishi yo'lga qo'yildi. Shu bilan birga pandemiyani jilovlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar joylarda tizimli yo'lga qo'yilmagani ko'rsatib o'tildi. Jumladan, birlamchi tibbiyot bo'g'ini, ya'ni oilaviy poliklinikalar va qishloq vrachlik punktlari aholiga yordam berish uchun 24 soatlik ish rejimiga o'tkazilmagan. Toshkent shahridagi 11 ta tuman ko'p tarmoqli markaziy va 64 ta oilaviy poliklinikada har birida 50 dan 200 nafargacha tibbiyot xodimi mavjud bo'lsa-da, ularning aksariyati kunning faqat birinchi yarmida bemorlarni qabul qilishadi. Har bir poliklinikada COVID-19 infeksiyasining yengil yoki simptomsiz kechayotgan bemorlarga konsultativ yordam ko'rsatish uchun shakllantirilgan 3 ta shifokordan iborat maxsus mobil brigada biriktirilgan bo'lishi kerak. Ammo ayrim brigadalarda umuman vrach yo'q. Deyarli barcha poliklinikalarda rentgen diagnostika kabinetlari mavjud, lekin ularning imkoniyatlaridan umuman foydalanilmayapti. Agar ushbu poliklinikalar aholi bilan samarali patronaj xizmatini amalga oshirsa, tabiiyki 103 raqamli tez tibbiy yordamga bosim qisqaradi va aholi orasida sarosima yuzaga kelishining oldi olinadi. Bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayev va Sog'liqni saqlash vazirligiga poytaxtdagi 75 ta poliklinikaning imkoniyatlarini, ushbu muassasalarda faoliyat olib borayotgan 3000 dan ortiq shifokor va hamshirani infeksiyaning yengil va simptomsiz kechayotgan bemorlarga xizmat ko'rsatishga 24 soatlik uzluksiz rejimda to'liq safarbar qilish topshirig'i berildi. Shuningdek, ushbu faoliyatga jalb qilinayotgan shifokor va hamshiralar mehnatini rag'batlantirish mexanizmlarini ishlab chiqish vazifasi yuklatildi. Undan tashqari, pandemiya davrida har bir bemorni davolash uchun kislorodga ehtiyoj keskin ortadi. Toshkent tibbiyot akademiyasining ko'p tarmoqli klinikasi, respublika ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya markazi, Toshkent shahar 1-son klinik shifoxonasi, Respublika 1 va 2-son klinik kasalxonasida hamda barcha yangi ochilayotgan provizor shifoxonalarida 1000 dan ortiq kislorod o'tkazadigan nuqtalar sonini ko'paytirish zarurligi ta'kidlandi. Toshkent shahar hokimligi, Ichki ishlar vazirligi hamda har bir tuman hokimi o'z hududida joylashgan tibbiyot muassasalarini doimiy asosda kislorod bilan to'ldirib borishga shaxsan mas'ulligi belgilandi. Chet davlatlarda o'pka yallig'langan har bir bemor uchun zudlik bilan kislorod konsentratorlariga maxsus niqoblar kiygizish orqali havo olinishini yengillashtirish, qo'liga puls oksimetr taqilmoqda va bu bilan bemorning nafas yetishmovchiligi bartaraf qilinmoqda. Bosh vazirga mazkur tibbiyot jihozlarini imkon qadar qisqa muddatlarda mamlakatimizga yetkazish topshirig'i berildi. Buning uchun agar kerak bo'lsa, maxsus samolyot ajratilishi, tadbirkorlar tomonidan kislorod konsentratorlarini O'zbekistonga olib kirish tartib-taomillarini yengillashtirish choralari ko'rilishi lozimligi qayd etildi. Bemorlarni davolash uchun zarur dori-darmon vositalari zaxiralarini yaratish maqsadida qo'shimcha ravishda Toshkent shahri va Toshkent viloyati hokimliklari tegishlicha 20 milliard va 10 milliard so'm mablag'larini dori-darmon aksionerlik kompaniyasiga aylanma mablag' sifatida ajratishi belgilandi. Koronavirusni davolaymiz deb deyarli barcha ixtisoslashtirilgan tibbiyot muassasalari to'ldirib tashlandi, dedi davlatimiz rahbari. Natijada surunkali kasalligi bor bemorlar malakali tibbiyot xizmatidan deyarli mahrum bo'ldi. Mutasaddilarga surunkali kasalliklarni davolashga ixtisoslashgan shifoxonalardagi koronavirusga chalingan bemorlarni boshqa joylarga, shu jumladan xususiy klinikalarga ko'chirish orqali surunkali xastaligi bor bemorlarga malakali tibbiy xizmat ko'rsatilishini qayta tiklash choralarini ko'rish topshirig'i berildi. Koronavirusga chalingan fuqarolar soni yanada oshib borishi hech gap emas, deya ta'kidladi Shavkat Mirziyoyev. Shu munosabat bilan qisqa muddatlarda ushbu kasallikka chalinganlarni davolash uchun yaratilgan qo'shimcha o'rin joylar sonini birinchi navbatda oliygohlar
qarorgohlar yotoqxonalari, yopiq sport maydonlari va boshqa sig'imi katta bino inshootlar hisobiga kamida 2-3 baravarga oshirilishini ta'minlash vazifasi qo'yildi. Pandemiyaning salbiy oqibatlarini jilovlash va har bir rahbarning mas'uliyatini oshirish, fidokorlik ko'rsatayotgan tibbiyot xodimlarini rag'batlantirish ishlari davom ettiriladi. Kasallik o'chog'ida o'z jonini garovga tikib har bir kasalni o'lim yoqasidan olib chiqayotgan shifokorlarimizni davlat mukofoti bilan taqdirlash bo'yicha takliflar kiritish topshirig'i berildi. Prezidentimiz qayd etganidek, bugungi kunda respublika va mahalliy byudjetlardan moliyalashtiriladigan har qanday xarajat ustuvor ravishda pandemiyaga qarshi kurash tadbirlariga qaratilishi shart. Bundan muhim xarajatlar bo'lishi mumkin emas. Shahar va tuman hokimlari 24 soat davomida har bir kasalxonadagi vaziyatni jilovlab turishga mas'ul hisoblanadi hamda ularni uzluksiz va muammosiz ishlashiga sharoit yaratib berishiga javobgar deb belgilandi. Shuningdek, yangi xarid qilinayotgan tez tibbiy yordam avtomobillari faoliyati uzluksizligini ta'minlash maqsadida iqtisodiyotning turli sohalaridan, birinchi navbatda faoliyati to'xtatilishi oqibatida daromadsiz qolgan yo'lovchi tashuvchi jamoat transporti uyushmalarining malakali haydovchilari jalb etilishi yuzasidan vazifalar qo'yildi. Barcha sektor rahbarlari ish kunini ertalabdan o'z hududlarida kasalxonalardagi ahvolni o'rganish bilan boshlashi qat'iy belgilandi. Har bir rahbar bugungi kunda fuqarolarimizning sog'lig'ini saqlab qolishdan muhim vazifasi yo'qligini anglashi shart, dedi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Республика махсус комиссиясы маркази штабыда хар куны COVID-19-ге каршы кураш бойча муаммолар ва муроҗиатлар тахлил кылынып, ечимлар көрүп чыкылмакта. Жидди ва тезкорлар карарлар кабул кылыныпты. Шулардан эң мухимы бүгүндән башлап энди тез ярдәм ходымлары кошумча рагбатландырылады. Яни шифокорларга 2,5 миллион сом, орта тибиот ходымлары 1,5 миллион ва хайдоочиларга 1 миллион сомдан лавазым маошларга кошумча мактарды. Yana belgilab berildi. Ishchi guruh a'zolarini aytib o'tishimiz kerak. Aynan mana shu markaziy shtabda faoliyat yuritayotgan 24 soat ichida ular barcha hududlarga belgilab berilgan. Qashqadaryo viloyatida bugungi kun holatiga 49 ta jami bemor aniqlangan. Shulardan hozirgi kunda 332 nafari 58 ta tibbiyot birlashmasida 9425 nafar fuqaroga mo'ljallangan. Viloyatda uy sharoitida karantinga olinganlar bor. Bular bilan alohida ma'lumotlar biz yig'ib kelmoqdamiz. Bularning soni hozirgi kunda 157 nafarni tashkil qiladi. Hozirgi kun holatiga 3760 ta joy bo'sh o'rin joy bor. Bugungi kunda fuqarolarning murojaatlari uchun 11.05 hamda 10.03 kol markazlari ishlab turibdi. Demak, shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, siz o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Bundan tashqari, kol markazlar hududlarda ham tashkil etilgan. Assalomu alaykum. Toshkent viloyati kol markazi ishladi. Nima yordam kerak sizga? Viloyatimiz fuqarolaridan juda ko'p murojaatlar kelib tushmoqda. Agar tana harorati bo'lsa, nima sababdan kelib chiqdi? Agar bemorda o'sha muloqot bo'lmagan bo'lsa, xaladinlikdan, muzlatgichdan sovuq suv ichdi, muzdek tarvuz yedi yoki konditsioner ostida qoldi, ularga ham ko'rsatmalar beryapmiz. Markazda malakali psixologlar turli ruhiy zo'riqish, tushkunlik, depressiya holatlarini boshdan kechirayotgan murojaatchilar bilan fikr almashib, ularga kerakli maslahatlarni bermoqda. Markaz psixologlari murojaatchilarning aksariyati klinik tushkunlikka duchor bo'lgan odamlar ekanligini ta'kidlashdi. Bizlarga psixologik motivatsiyalar ulashyapmiz. Ularni o'zlaridagi ichki kuchi shakllantirishga harakat qilyapman qo'limdan kelgancha. Ular asosida mingdan ortiq ehtiyojmand boquvchini yo'qotgan oilalarga oziq-ovqat mahsulotlari hamda dori-darmon vositalari yetkazib berilmoqda. Call center qo'ng'iroq qildim. Sal isnam chiqqanda bo'ldi. Shundan yordam so'radim. Hali o'zim o'yladim, yana xavotirlandim. Yo'q kelishdi mutaxassislar, ko'rib chiqishdi, analiz qilishdi. Yo, xudoga shukr, yaxshi ekanman. Chaqiruvlarni qabul qilishda aloqa sistemasida hech qanday muammo yo'q. Fuqarolardan qaysi telefon nomeridan, soat nechida, necha marta telefon qilingan? Qaysi manzildan qilingani? I nechinchi gudokda ko'tarilgani? Qaysi operator band, keyingi operatorga qaysi operatorga o'tkazilganligi mana shu kompyuterimizda ko'rinib turadi. Bizda hozir eng uzoq hududlarimizga 4 ta joyga shunday tayanch punktlari tashkil qilingan.
Yil boshida keltirilgan zamonaviy avtomashinalar asosan viloyat markazidagi aholi va olis hududlardagi bemorlar uchun tunu kun xizmat qilmoqda. Ushbu mashinada har qanday og'ir bemorni jonlantirish bo'limida jonlantirganda manzilga yetkazgancha bemorga birinchi tez tibbiy yordam xizmatini ko'rsatib, mukammal yordam berib, joyiga esa-omon olib qo'yishga imkoniyatga ega bo'ldik. Aytish mumkinki, aynan sinovli kunlarda aholidan bo'layotgan murojaatlarni inobatga olib, Andijon shahriga 5 ta, olis Qorasuv shahri va Qo'rg'ontepa tumaniga 5 ta, Asaka tumanida ham 6 ta ixcham avtomashina olib kelindi. Shuningdek, pandemiya sharoitida samarali mehnat qilayotgan fidoilar uchun ham mukofot va rag'bat pullari ajratilishi qat'iy belgilab qo'yildi. Bugun dunyoda tojdor virus bilan mubolag'asiz aytganda jiddiy jang ketmoqda va frontning oldi qatorida turganlar bu shifokorlar, tibbiyot xodimlaridir. Hozirda tizimdagi 75 ming shifokor, 440 ming nafarga yaqin o'rta tibbiyot xodimlari kasallikka qarshi kurashga safarbar etilgan. Ularning ham bizga o'xshab ota-onasi, farzandlari bor. Ular ham issiq jon sifatida bugun virusdan zararlanmoqda. Shu bilan birga aholining tanayu dashnomlarini ham eshitishga majbur. Ayniqsa bugungi kunda 103 tez tibbiy yordam xizmatiga bo'layotgan e'tirozlarni aytmoqchimiz. Muammolar esa tizimli, bir-biriga bog'liq va bu haqida mutaxassislar bir necha bor izoh berishdi. Nima bo'lganda ham tez tibbiy yordam stansiyasi 24 soat ishlayapti. Hamkasbim Jobir Asqarov bugun ham kun bo'yi 103 qo'ng'iroqlar markazida jarayonlarni kuzatdi. Ayni daqiqalarda esa tez tibbiy yordamning quyi stansiyalaridan birida biz hozir Jobir Asqarov bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanishga harakat qilamiz. Marhamat Jobir, siz efirdasiz. Studiya rahmat, ayni paytda biz Toshkent shahridagi Uchtepa tumani 4-chi sonli tez tibbiy yordam bo'limidamiz. Rahmat. Tez tibbiy yordam bo'limidamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda bugun 20 ta brigada aholiga xizmatga otlangan va ko'rib turganingizdek, garajda birgina avtomobil, ya'ni tez tibbiy yordam mashinasi, u bizga ma'lumot berilishicha hozirgina COVID-19 infeksiyasi bilan kasallangan bemorni kasalxonaga eltgan, dezinfeksiya ishlaridan so'ng u yana xizmatga qaytadi. Bizga bergan ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytga qadar, ya'ni soat hozirga qadar mana shu bo'limga 558 ta chaqiruv bo'ldi. Biz dispetcherlik xonasiga kiramiz va ulardan batafsil ma'lumot olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Bahodir aka, bir daqiqaga. Uchtepa tumani 4-chi tez tibbiy yordam bo'limi boshlig'i Bahodir aka Rasulov. Assalomu alaykum, xormanglar. Yaxshimisizlar? Umuman ayni paytda chaqiruvlarning soni aniqlik kirita olasizmi? Hozirgi vaqtda 600 ga yaqinlashdi chaqiruvlarimiz soni. Shulardan chaqiruvlarga g'idetta 450 ga yaqiniga xizmat ko'rsatildi. Hali juda ham chaqiruvlarimiz juda ham ko'p. Bolalarimiz tunu kun ishlashyapti. Ovqatlanish, tushlikni ham unutolishgan. Hammasi ko'chada, bolalarimiz ko'chada ovqatlanib ishlashyapti. Tunu kun uspet qilolmayapmiz. Ya'ni juda ham chaqiruvlar juda ham ko'p. Aynan qaysi yo'nalishlarda? Aynan bizda hozir 90% ga yaqin chaqiruvimiz temperatura bilan tushyapti. Ya'ni 90%ni hammasi povodi 90%i shulardan 90%ni ichidan 30-40% pnevmoniya, duh saroni pnevmoniya shunaqalar zarar ko'radi. Shu ikki tomonlama pnevmoniya tushyapti. Qolgan 20-15% COVID zayarkasi qo'lida polajitilni bilan tushyapti. Bunga ham boryapmiz, majbur bo'lib hamma tashakka kiryapmiz hozirgi kunda. Shu COVID bo'lgan joyga shtabga qo'ng'iroq qilib, shtabni bolalarga beraveramiz. Agar og'ir ahvolda bo'lsa o'zimiz olib ketib, bolnisaga joylashtiramiz. Lekin shifoxonalar hozirgi vaqtda juda ham hamma shifokorlar yopiqligi sababli bitta ikkita kasal qabul qilinmaydi. Kasal qabul qilish juda ham qiyin bo'lyapti. Mana 3-chi infeksioniga bugun soat 2 da chiqib ketgan avtomashinamiz, brigadamiz soat 2 da chiqib ketgan bo'lib, hozir bir soat bo'ldi qaytib kelganiga. Chunki 3-chi infeksionni, 6-chi infeksionni hamma bolnisalarga olib borishyapti. Bolnisalar ham to'lib bo'lgan. Oxiri amallab bilmayman, eski toshmini qaysir bo'limiga amallab yotqizib kelishdi. Hozir yana 2-3 ta holatlar kun mobaynida shunaqa holatlar ko'pda kuzatilmoqda. Shu. Va aholiga murojaatingiz? Aholiga murojaatim
Toshkent shahri aholisi, Uchtepa tumani aholisidan iltimos qilib so'rayman. Sabr qilsalaringiz, hamma zayaqalaringizga boramiz. Kechki bo'lsa ham boramiz. Hozirgi vaqtda bizani nagruzkamiz 3-4 barobarga oshgan. Shu uchun aholidan iltimos qilib so'rayman, ozgina sabrli bo'lishsa, hamma zayaqalarga boramiz. Kechki holda bo'lsa ham boramiz. Agar juda ham og'ir ahvolda bo'lsa, hozirgi vaqtda o'zini avtotransporti bo'lsa, biron bir shifoxonaga ham o'zligi olib, ya'ni o'sha yotqizishni talablarini ko'rib, o'zlari ham harakat qilishlarini so'rayman. Faqat 103 uyga yotib, 103 telefon qilib kutib o'tirishmasin, o'zlariga ham harakat qilib, qarindoshi yoki qo'ni-qo'shnisi shifokor bo'lsa, shifokorga murojaat qilib, o'shalarning suhbatini olib, ya'ni maslahatini olishsa bo'ladi. Biz ham qo'ldan kelgancha harakat qilamiz shu xalqimizga xizmat ko'rsatishga, lekin harakat qilyapmiz, qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Katta rahmat Bahodir aka. Hurmatli teletomoshabinlar, hozirsiz Toshkent shahri Uchtepa tumanida 4-chi sonli tez tibbiy yordamning faoliyatini aynan o'sha jonli ravishda live ko'rinishda tomosha qilyapsiz. Bu yerda tunu kun ko'rib turganingizdek xodimlar faoliyat olib boryapti va boshqa tafsilotlar bilan biz navbatdagi soatlarda bo'lishamiz. Dilobar Yoqubova, marhamat. Rahmat Jobir, real jarayonlar bilan tanishtirganingiz uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek vaqt allamahal bo'lsa-da guvoh bo'layotganingizdek chaqiriqlar tinmayapti. Aytishadi-ku, kasallik ko'pincha kechki tomon qo'zg'aydi deb. Virus degan balo esa 24 soat tarqalishdan tinmayapti va odamlar qandaydir bir vahima paydo bo'lgan odamlarda, lekin sira qo'rqish kerak emas. Buni psixologlar ham takrorlashmoqda, chunki qo'rqqanida inson immun tizimi pasayar ekan. Xo'sh, depressiyaga tushmaslik va immunitetni qanday ko'tarish mumkin? O'z vaqtida ovqatlanish, sog'lom turmush tarziga e'tiborliroq bo'lish. Demak, bugungi kunda o'sha meva, sabzavotlarni kerakligicha yeyish kerakligi, buqarolarimiz immunitetimni ko'tarish uchun mana qa dori ichishim kerak ekan yotgan deb, ular o'zlariga ziyon yetkazib qo'yayotganligini bilishmayapti bugungi kunda. Nima uchun? Mana o'zini immuniteti yaxshi. O'z vaqtida dam oladi, o'z vaqtida, demak, o'z ishlarini bajaradi. O'zingizni asrang deymiz, biz turli ma'lumotlar, tavsiyalarni bilib-bilmay qo'llamang, uning salbiy ta'siri ko'proq bo'lishi mumkin. Va ayni daqiqalarda biz aytib o'tmoqchimiz, bugun ham hamkasblarimiz mavzuga doir voqea joyida ma'lumotlarni yetkazib turishdi. Xususan poytaxtdagi homiylik yordamlarini muvofiqlashtiruvchi markaz. Demak, 1197 bu raqam sizga tanish. Manzilda esa 2900 nafarga yaqin volontyor yoshlar xizmatda. Bu yerda hech kim e'tibordan chetda emas, xususan imkoniyati cheklanganlar ham. Imkoniyati cheklangan shaxslar uchun o'z mahalla komitetlarida ro'yxatlar shakllantirilgan, o'sha ro'yxatlar asosida oziq-ovqatlar yetkazib beriladi. Qo'ng'iroq qilgandachi? Qo'ng'iroq qilganda agar iloji bo'lsa, yonidagi qo'shnisi, qarindoshi orqali ma'lumotlar bersa, yetkazib beriladi. Yetkazib berishda ham kuniga u yerda 70dan ortiq volontyorlarimiz ishlab faoliyat ko'rsatishadi. Kuniga 4000 ta yaqin qo'ng'iroqlar qabul qilamiz. Bugungi kunda odamlar orasida davolanish bo'yicha turli tushunchalar yuribdi, maslahatlar berilyapti. Masalan, yer qalampiri, xren o'simligi haqida ham va bu qanchalik asosli, bugun bo'lib o'tgan brifingda Sog'liqni saqlash vazirligi xodimi aynan shu bo'yicha aniq ma'lumot berdi. Yer qalampir, ya'ni xren o'simligi ko'payib, ko'plab vitaminlar, A vitamin, E, B guruhi, aminokislotalar hamda mikroelementlarga boy. Lekin uning tarkibida C vitamin, askorbin kislotasi yo'q. Xren ildizi zanjabil kabi metabolizm tezlashtiradi. Tezlashtirilgan metabolizm esa organizmdan toksinlarni tezda yo'q qilishga yordam beradi. Yer qalampir ildizi metabolizmni tezlashtirish tufayli tanadan toksinlarni tezroq olib chiqishga yordam beradi. Ammo hech qanday holatda uni qo'llash asosiy davoni usulini sifatida qabul qilinmasligi kerak. Undan foydalanish dori terapiyasi bilan birgalikda ishlatilishi mumkin. Lekin oshqozoni gastriti bor kishilarga esa bu umuman tavsiya etilmaydi.
Шифокорни эшитингиз, демак, өзіңізді асыраң, эшиткен түрлі маалымат ва тавсиялерни билиб-билмай қўллмай. Унинг салбий таъсири кўпроқ бўлиши мумкин. Эҳтиёт бўлинг, фақат шифокорлар билан шахсан суҳбатдан сонгина унинг тавсияларига амал қилишингиз мумкин. Бу борада эса сизга Милли телерадио компания тизимидаги телеканаллар ёрдам беради, яъни бугундан бошлаб оилавий телеканали ҳам коронавирусга қарши таргъибот олиб борувчи телеканал сифатида ихтисослаштирилди. Ва айнан бугун COVID-19 долзарб саволлар ҳамда актуальный вопрос деп номланган ko'rsatuv soat 17:00 dan 19:00 gacha davom etdi hamda unda aholini qiziqtirayotgan savollarga o'zbek va rus tillarida javob berildi. Ertaga ham soat 10:00 dan boshlab COVID-19 dolzarb savollar dasturi to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatiladi. Mavzu yuzasidan o'zingizni qiziqtirgan savollaringizni siz Telegram orqali kuchukcha MTRK _ COVID _ 19 manziliga yo'llashingiz yoki ertaga jonli efir vaqtida yaxshilab eslab qoling, raqamlarni 71 kodi bilan 214 13 72 va 214 14 40 telefon raqamlari orqali murojaat qilishingiz mumkin. Siz COVID-19 kundalik dasturi bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.